Meni ko'rayotgan bo'lsanglar, batareya yo'q. Mana 86 ko'rsatyapti, to'g'rimi? Lekin mana telefonimda bu yerda mana nastroykaga kirganimda mana akkumulyatorga kirsam, lekin menda 84 ko'rsatyapti. Demak, buni 86 qilsa bo'ladi, ko'tarsa bo'ladi. Batareya yo'qsa 84 edi, mana endi 86 bo'ladi, qaranglar. 86 ga ko'tarildi. Mana buni ayamanglar, like ayamanglar. Sizlar bilan yana aziz, hozirgi kunda ko'pchilik iOS 18 beta versiyasini ustunib chiqib qo'yishgan iPhone'ligiga, lekin iOS 17 ga qanaqa qaytarishni bilmayapti. Qaytarib berayotgan insonlar bor, lekin juda ham qimmatga qilishyapti. Deydi 200 ming, 300 mingga qilib berishyapti, orqaga qaytarib berishyapti versiyani. Lekin men sizlarga hozir tekin variantini o'rgataman. Uning uchun sizlarga bitta kompyuter yoki noutbuk kerak bo'ladi i oddiy iPhone'ning o'zini kabeli kerak bo'ladi. Hozir o'rgataman. Uning uchun siz videoga like bosib qo'ying va obuna bo'lish esdan chiqmasin. 13 Pro Max iOS 18 turibdi. Mana nastroykaga kiramiz. Mana iOS 18 versiya turibdi bunda. Beta versiyani ustunib qilganmiz. Hozir iOS 17 ga ofitsial versiyasiga qaytarishni o'rgataman. Uning uchun Telegram kanalimda mana mana shu programma bor. Turtles Zakrepitin ustiga bossangiz, mana chiqib keladi u. Zakrepitin ustiga bossangiz, programmani tashlab qo'yganman. Skachat qilib olasiz i kompyuteringizga saqlanib qilasiz. Bu ustunuvchining varianti. Endi shu programmaga kiramiz. Уже Telegram'dan chiqib ketamiz. Skachat qilib bo'lganingizdan keyin programmani mana mana shunaqa chiqadi. Mana Amitga egering bosib yuboramiz, galochkani bosib yuboramiz, keyin installni bosamiz. Bo'ldi, hozir ustunib chiqyapti, lekin noutbukimiz yoki kompyuterimiz Wi-Fi ga internet ulangan bo'lishi kerak. Juda ham tez ustunibga bo'ladi. Bu hamma Windows ga tushib ketaveradi. Windows 10 ga ham, Windows 11 ga ham, Windows 7 ga ham tushib ketadi bu programma. Xo'p, endi programmaga kiramiz. Programmaga kirganimizdan keyin u avtomatik kirib ketadi. Launch bosdi i mana programmani anaqasi ikonkasi tushdi. Mana endi programmaga kirib ketdi. Kirib ketgandan keyin sizda mana mana shunaqa yozuv chiqadi. Ustanovka iTunes qilaymi, ustanovka driverimi deydi. Ustanovka iTunes'ni bosasiz. Ustanovka endi iTunes bo'ladi. Buni internetdan skachat qilib oladi. Hozir internetingiz obязательно yoqib turgan bo'lishi kerak. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, skachat qilyapti iTunes'ni internet orqali. Mana hozir zagruzka qilib bo'ldi. Hozir iTunes'ni ustanovka qilamiz. Mana endi iTunes chiqib keldi. Betta daleni bosamiz. Tilini tanlaymiz. Ruski bo'ladi. Ustanovka bosamiz. Bo'ldi. Ustanovka bo'ladi. Bu ham juda ham tez ustanovka bo'ladi. Mana hozir iTunes ham ustanovka qilib bo'ldi. Lekin hozir iTunes ochasam deyapti. Biz ochishimiz shart emas. Galochkani olib tashlaymiz. Završitni bosamiz. Sizda endi original kabel bo'lishi kerak. Farqi yo'q. USB Lightning bo'ladimi yoki Type C Lightning bo'ladimi, farqi yo'q. Kompyuterga qaysi bir tomoni tushsa, porti tushsa, o'shani ulayverasiz. Misol uchun, mana noutbukimga Type C porti bor. Type C portga ulayman. Type C portga uladim. Endi telefonga ulaymiz. Mana telefonga ulaganimizdan keyin uje mana bu Turtles programma ko'radi i bizadan so'rayapti. Ruxsat beraymi, yo'qmi deb. Biz ruxsat beramiz, davriyatni bosamiz. Davriyatni bosganimizdan keyin mana hozir uje Turtles'da telefonimizda paydo bo'ladi. Ya'ni batareya yo'qlari necha, qanaqa holatda, nima protsessor qo'yilgan, nechinchi yil ishlab chiqarilgan, versiyasi necha bo'lib turibdi, qaysi regionga ishlab chiqarilgan hamma informatsiyani mana shu Turtles programma sizga telefoningiz barcha ma'lumotlarni beradi. Mana hozir ko'rayotgan bo'lsanglar 18 versiya turibdi, beta versiya turibdi. Buni hozir orqaga qaytarishni o'rgataman. Endi nima qilamiz? Betta Smart Flash bo'limiga o'tamiz. Smart Flash bo'limiga o'tganimizdan keyin mana mana bu yerda 17.6 versiya turibdi. Hozirgi kunda eng oxirgi ofitsialni versiya iOS 17.6 bo'ladi. Bundan oldingi versiyasi iOS 17.5.1 5.1 bo'ladi. Xohlasangiz iOS 17.5.1 ni skachat qiling, zagruzka qiling. Xohlasangiz iOS 17.6 ni zagruzka qiling. Lekin hozir sizlarga maslahat beraman, iOS 17.6 versiyasini skachat qilishni, mana zagruzkani bosasizlar, internet orqali skachat qiladi. Mana ko'rasizlar, kirdim, uje mana mana shunda 100% bo'lgandan keyin skachat qilib bo'lgan bo'ladi. Men hozir uje skachat qilib bo'lganman, mana hozir skachat qilishni ham boshlayapti. Men buni skachat qilib bo'lganman, skachat qilishim shart emas, pauza qilib qo'yaman. iOS 17.6 versiyasini skachat qilib bo'lganman, tayyor turibdi, uje prashibka qilib yuborsam bo'ladi, lekin prashib qilishdan oldin sizlar telefoninglarda rasm bo'ladimi, videolar bo'ladimi, hamma narsani kompyuterga tashlab olishinglar kerak bo'ladi yoki boshqa iPhone'ga tashlab turishinglar kerak bo'ladi. Chunki prashibka bo'lgan paytda hamma narsa o'chib ketadi. Kontakt bormi, muzika bormi, rasm bormi, video bo'ladimi, zametkalar bo'ladimi, hamma narsalar o'chib ketadi. Eng главныйсы telefoninglarda iCloud'dan chiqib ketishinglar kerak bo'ladi. Agarda iCloud
bitta chiqib ketmagan bo'lsanglar, prashibni qo'yib paytinglarda, telefonni aktivatsiya qilayotgan paytinglarda iCloud tilini so'rab qoladi. O'shaning uchun iCloud tilidan chiqib ketgan holatda prashibni qilishingizni so'rab qolaman. Mana shu programma orqali ham butun rasmlaringiz bormi, videolaringiz bormi, mana shu programma orqali ham kompyuteringizga tashib olsangiz bo'ladi. Uning uchun nima qilasiz? Misol uchun fotoga kirasiz, rasmlaringiz bor, videolaringiz bor, telefonning butun narsalaringizni kompyuter tashib olishingiz kerak. Uning uchun nima qilasiz? Hammasini belgilab olasiz, deb belgilab olganingizdan keyin mana bu yerda eksport bo'limi bor. Eksport bo'limiga bosganingizdan keyin xohlagan diskka, xohlagan papkangizga eksport qilib olsangiz bo'ladi. Misol uchun men Noi papkaga qilaman deb, men OK bosaman, mana uje eksport bo'ldi, ko'rasizlar, butun videolarimni tashib olganman. Menga hozir bu narsalar menga kerak emas, admin qo'raman. Endi telefonni prashibka qilamiz, smart flash bo'limiga o'tamiz. O'tganimizdan keyin men prashibkani uje skachat qilib olganman. iOS 17.6 ofitsialniy versiyasini, hozir mana bunda 18 versiya turibdi. Beta versiya turibdi. Hozir buni endi ikki xil rejimi bor. Mana pastda ko'rayotgan bo'lsanglar, battery dining bor i bitta rejim bor. Bitta rejimni bitta galochkani qo'yamiz. Galochka qo'yganimizdan keyin bitta narsani hozir o'rgatib ketaman. Bitta hozir yo'mkisni ko'tarishni ham o'rgatib ketaman. Xo'p, meni ko'rayotgan bo'lsanglar, batareya yo'mkis mana 86 ko'rsatyapti, to'g'rimi? Lekin mana telefonimda bu yerda mana nastroykaga kirganimda, mana akkumulyatorga kirsam, lekin menda 84 ko'rsatyapti. Demak, buni 86 qilsak bo'ladi, ko'tarsa bo'ladi. Endi o'sha yana qaytib meni prashibka bo'limiga o'tamiz. O'tganimizdan keyin iOS 17.6 ning ustiga bosamiz. Biz bistro rejimiga qo'yamiz, galochka qo'yamiz i prashibkani bosamiz. Prashibkani bosganimizdan keyin bizga so'raydi. Mana mana bu yerda fix battery health da, ya'ni batareykan sog'lig'i bu yerda nima ketyapti? Eski log fayllar qolib ketgan bo'ladi. Mana mana shu galochkani qo'yib yuborsanglar, batareykalarni hozirgi holatini tushirib beradi, yo'mkisini. Hozirgi holati 86 telefon noto'g'ri ko'rsatyapti, lekin kompyuter hozirgi holatini ko'rsatyapti. Biz hozirgi holatiga qaytaramiz. O'shaning uchun galochka qo'yamiz. Batareykamizni 86 yo'mkisga ko'taramiz. Lekin telefonning o'zi 84 turibdi. Endi prashibkani bosamiz. Mana endi prashibka boshlandi. 100% bo'lgandan keyin prashibkamiz tayyor bo'ladi, lekin telefon hozir ko'rasizlar o'chadi. Telefon bilan avtomatik o'z o'chdi, Apple logotipi chiqadi. Apple logotipi chiqdi, kompyuter gulagin deyapti. Hech nima qilmaymiz, qisqatini bosmaymiz knopkalarini, o'zi yonadi. Prashibkani uryapti. Bu programmani Telegram kanalimda bor. Telegram kanalimga o'tganingizdan keyin mana mana bu yerda zakrepitinni qo'yib qo'yganman. Zakrepitinni ustiga bossangiz, mana mana shu programmani tashlab qo'yganman. Programmani o'zingizga skachat qo'yganingizdan keyin ustunovka qilasiz. Mana shu programma orqali prashibka qilasiz. Telegram kanalimiz silkasi opisaniyaga yozib qoldirganman. Mana uje prashibkamizni o'rnatib bo'ldi. OK qilamiz. Batareya yo'mkislarimiz ham uje ko'tarildi. Bo'ldi. Endi telefonni 100 bitdan olib tashlaymiz telefondan. Endi qaytadan registratsiya qilib olamiz telefonni. Mana iOS 17.6 ga ofitsialniy versiyaga qaytdi. Mana nastroykaga kiramiz. Nastroykalar ham o'zgargan. iOS 18 da boshqacharoq edi, endi 17 da o'zi bilasizlar qanaqa bo'lishini. Xo'p, mana endi asosiyga kiramiz, obstroysiyaga kiramiz. Mana versiyada iOS 17.6 ofitsialniy versiya turibdi. Bunga endi obnovleniya keladi. iOS 18 ofitsialniy versiyasi ham keladi. Xavotir olmanglar umuman. Mana obnovleniya poga ham kiramiz. iOS 17.6 ofitsialniy versiya turibdi. Mana hozir ko'rsatadi. Mana iOS 17.6 ofitsialniy versiya turibdi. Eng qiziq joyini ko'rsating. Boya sizlarga batareya yo'mkisi 84 edi, mana endi 86 bo'ladi, qaranglar. 86 ga ko'tarildi. Mana buni ayamanglar, like bu ayamanglar, videoni tushunmagan bo'lsanglar, yana qaytadan ko'rsanglar bo'ladi, juda ham oson. Boya 84 edi yo'mkisi, endi 86 ga ko'tarib qo'ydi. Bu sun emas, realniy bo'ldi. Bu tushib ham ketmaydi, ani o'zidan o'zi 2-3 kundan keyin yo'q qolmaydi. Mana 86 davomida sekin 1 oy, 1.5 oy ichida keyin 85 bo'ladi, keyin 84 bo'ladi, keyin 83 bo'ladi. Lekin 84 dan 86 ga ko'tarib qo'ydi. Mana buni yana ayamanglar, charchamanglar. Do'stlar, sizlarga maksimal darajada tushuntirib berishga harakat qildim. Juda ham oson, qiyin emas. Agar tushunmagan bo'lsangiz, yana qaytadan ko'rsangiz bo'ladi videoni. Mana hozir iOS 17 ga ham qaytarib oldim. iOS 18 betadan iOS 17 ofitsialniy versiyaga qaytarib oldim. Endi ofitsialniy versiyasi iOS 18 faqatgina sentyabr oyida 18-chi yoki 17-chi sentyabr kuni ofitsialniy versiyasi keladi. Ana o'shani ofitsialniy versiyaga obnovit qilsangiz bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mana shu videoni barcha iPhone ishlatadiganlarga jo'natib qo'ying. Sizlar bilan yana aziz bo'ldi. Keyingi safar yana qanaqadir videolar bo'lsa, qanaqadir videolar xohlamoqchi bo'lsanglar, kommentariy yozib qoldiringlar.